Assalamu alaikum, aziz ateşkıvazları vatandaşlar. Allah barcha vatandaşlarga otvozlar, muhlislar, chavandozlar, umuman şu yurttaşlarımızga avvalo assalomu alaykum va mana mustaqilligimizning 30 yillik bayrami o'tdi, mana yaqindagina. Hammamizga bayram muborak bo'lsin. Inshaallohu karim har birimizni dinimiz yo'lida, vatan yo'lida, oilamizni kamoli yo'lida qilayotgan ishlarimizga Alloh baraka bersin. Otlarimiz chopsin, qorabayirlar yana o'zini nufuzini, o'zini hurmatini, e'tiborini qayta tiklasin. Hammalaringizga salomat bo'linglar, salom. Qorabayir ochilik majmuasining faoliyati bilan bir tanishaylik. Yangi mavsum arafasida otvozlar, polvonlar muxlislarga tavsiyalar qo'ldan kelguncha tavsiyalar bering dedi. Aslida o'zimiz ham tavsiya oladigan darajadamiz. Unaqa ot sohasida juda yuqori ilmga saviyaga ega emasmiz, ammo shu sohani ichida yurganimiz uchun ba'zi bir bilgan masallarimiz bilan xotamlashib bo'lishish, ilinish inshaalloh ilinjidamiz. Hammalaringga yangi kelayotgan mavsum xayrli kelsin, tinchlik va xotirjamlikda, yaxshi kunlarda, chiroyli bir musobaqalarda didor ko'rish hammamizga nasib qilsin. Bu majmua to'g'risida hali mana yana chiqqanda to'liq syomka qilib ko'rishlaring mumkin. Bu majmua 2017 yilda prezidentimizning Qashqadaryo viloyati tashrifi chog'ida berilgan topshiriq asosida barpo etilgan Shortan gaz kimyo majmuasi tomonidan qurilgan. 2018 yilda o'z faoliyatini boshlagan may oyida. Undan keyin 2019 yilning aprel oyida O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati tasarrufiga o'tkazilib, 1 apreldan biz bu yerga kelib direktorlik lavozimida faoliyatimizni boshlayapmiz. Avvalo o'zimizni tanishtiradigan bo'lsak, Sodiqov Jahongir Ravshanxonovichman. Asli sirdaryolikmiz, tug'ilib o'sgan joyimiz Sirdaryo. Bugun mana Qashqadaryo zaminida faoliyat yurityapmiz, ishlayapmiz. Yaxshi ko'rgan sohamiz bo'lgani uchun harakat qilyapmiz. Majmuaning asosiy maqsadi o'sha milliy zot bo'lgan, ya'ni vatani O'zbekiston bo'lgan va butun dunyo buni vatani O'zbekistonligini tan olgan zot bo'lgan o'sha ma'lum va mashhur qorabayir otlarini yetishtirish, naslini yaxshilash, seleksiya ishlarini olib borish va kelajakda istiqbolli rejalardan biri shu ot sportini klassik turlariga ham mos tiplarini, liniyalarini yaratish maqsadimiz. Endi Qorabayir zoti vatani O'zbekiston, albatta bu zot ustida juda ko'p ishlar bo'lgan. Aslida biz bugun shu kechagi kunduzda vatandoshlarimizni tasavvurida bo'lgan Qorabayir o'zi biroz o'zgartirilgan Qorabayir aslida. Aslida Qorabayirlar o'sha 1920 yilda Buxoro amirligi o'sha qulagandan keyin Chor Rossiya hukumat tomonidan o'sha nima qochgandan keyin Buxoro amiri Amir Olimxon O'zbekiston o'sha Buxoro amirligini tark etib ketgandan keyin o'sha Amir Olimxonni yilqilari negizida Qorabayir ot zavodlari tashkil qilingan. Musodara qilingan otlar. O'sha mang'itlar sulolasi haqiqatda yilqichilikda juda katta mahoratga ega bo'lgan. Qorabayir otlari ungacha ham mashhur bo'lgan. Lekin uni seleksiyasi yuqori yuksak darajaga yetgan davrlarning bittasi bo'ladi mang'itlar sulolasining davri. Oxirgi vakili o'sha biz eshitgan Amir Olimxon. Qorabayir otlarining ikkinchi nomi Buxoro otlari degan nomi ham bor. Buxoro otlari degan nomi ham bor. Endi Qorabayir otlari to'g'risida juda ko'p bahs bor. Juda ko'p munozara bor. Umuman ikki daryo oralig'idagi xalq, bu ikki daryo oralig'i deganda aynan daryoning ichi nazarda tutilmaydi. Asosiy qismi ikki daryo oralig'ida bo'lgan bilan o'sha daryoni Sirdaryo daryosini aytaylik shimoliy tarafidagi qirg'oq tomonidagi xalqlar, Amudaryoni janubiy tomonidagi xalqlar ham shu bitta xalq, ya'niki boyagi ananasi, urf-odati, dini bir bo'lgan xalq hisoblanadi. Ikki daryo oralig'ida bir necha otlar mashhur bo'lgan. Hozirgi tilda aytsak zotlar desak ham bo'ladi. Masalan, Daban otlari bilan Qorabayir otini bitta ot deyish versiyasi ham bor hozirgi kunda. Albatta tarixchilar ham, olimlar ham, men hech kimni tanqid qilmoqchi emasman. Ular ham izlanib,
faxrlanib, shunaqa qadimiy otlarimiz borligidan faxrlanib, manbalarga tayanib, qidirib, ko'rib, shunday fikrga kelishgan. E'tirozim yo'q. Bu ham meni shaxsiy fikrim, izlanganim, o'rganganim va shu sohada yilqichi shunos bo'lganim uchun, yilqichi bo'lganim uchun yilqi shunoslikka qattiq qiziqib o'rganib, bu sohani tarixi kelib chiqishini o'rganganim uchun men shu yerda ozgina e'tiroz bildiraman. Lekin e'tirozim bunaqa bir qatti emas, o'zimni versiyam bor, nuqtai nazarim bor. Daban otlari bilan qorabayir otlarini bitta deyishadi-da, keyin o'sha hozirgi zamonaviy o'sha Quva, o'sha atrofidagi vodiydagi Farg'ona vodiysidagi o'sha tog'larda qolgan yodgorliklar, qadimiy o'sha petrogliflarga qarab turib, daban otlari bunday bo'lgan, axaltekin otlari bunday bo'lgan degan fikrlar bildirishadi. Albatta, bu ham asosli. Ammo bir narsani yoddan chiqarmasligimiz kerak. Otlar mahalliy iqlim sharoitidan kelib chiqqan holda tana tuzilishiga ega bo'ladi. Buni biz eksterior deymiz. Eksterior, ya'niki otlarning tana tuzilishi. Tog'li hududlarning otlari bilan cho'l hududining otlarining tana tuzilishida o'zgarish farq bo'ladi. Ya'niki tog'li hudud tabiiy u yerdagi tog'u toshu boyaga aytgandek o'simliklar yuradigan so'qmoqlar, so'qmoqlarning noqulayliklaridan kelib chiqqan holda fanda evolyutsiya deymiz, ya'niki shunga qarab rivojlanish, shunga moslashish. O'sha baqay bo'g'im bilan tuyoqni orasidagi suyaklarning torlanishi, baqay bo'g'im bilan kaft aylanasini qalinlashishi, baqay bo'g'imlarda jun o'sishi, tog'li hududda izg'irinlik, shamollar, sovuqlar bo'lishlarini hammasi uni ekstrariga ta'sir qiladi. Bugun biz daban otlarini gapirib, go'zal qorabayirlarni ham gapiramiz-da. Endi daban otlari mashhur bo'lgan, chiroyli bo'lgan, zo'r bo'lgan. Chunki o'sha davrdagi suvola hozirgi O'zbekiston, mana O'zbekiston 30 yil yilqichilikka ahamiyat bergan yo'q-ku. 30 yil davomida bironta bir yilqichilik sohasini rivojlantirishga taalluqli bo'lgan qarorlar boshqa chiqmagan Rashidovdan keyin. Sharof Rashidovdan keyin chiqmagan. Mana bugun chiqdi qarorlar. Natijasini mana xalq ko'ryapti. Qisqa vaqtda o'zgarish bor. Ot zavodlari tashkil qilish, mutaxassislarni jalb qilish, xalqimizni kayfiyatini uyg'otish, yilqichilikka bo'lgan muhabbatini qayta tiklash to'g'risida ish ketdi. Ko'ryapsizmi? Ya'niki davlat ahamiyat beradigan bo'lsa, har qanday soha rivojlanadi. Bu azal-azaldan shunday bo'lgan. Bir vaqtlar o'sha daban davlatini ham o'sha hukmdorlari, amaldorlari va hokazo shu sohaga befarq bo'lmagan insonlar qattiq kirishgani uchun seleksiyasini olgani uchun, yaxshi ko'rgani uchun sohani mana hozirgacha oradan necha ming yillar, necha asrlar o'tgan bo'lsa ham shu otlar to'g'risida gap bo'ladi. Men gapimni boshida qorabayir otlar to'g'risida gapirib, daban otlari bilan bular yonma-yon qondosh, qarindosh bo'lishi mumkin, ammo bitta zot bo'lmagan degan versiyadaman. Sababi qorabayir otlarini daban Farg'ona vodiysida topilgan petrogliflarni 2000-3000 yillik petroglifga murojaat qilishdan avval biz 200 yil, 300 yil oldin, 400 yil oldin ya'niki biz aniq bilgan musavvirlar tomonidan chizib ketilgan otlarga murojaat qilganimiz to'g'riroq bo'ladi. Ana shu miniatyuralarda aytaylik Boburni taxtda o'tirgani, Mirzo Ulug'bek to'g'risidagi miniatyuralar, Amir Temur to'g'risidagi chizilgan miniatyuralarda yaqqol ko'rinib turibdi. Oyoqlari ingichkaroq otlar tasvirlangan. Kaft aylanasining ingichka bo'lishi bu cho'l hududidagi otlarga taalluqli, bu eksterior. Demak, tabiiy o'sha qorabayir otlarini oxirgi rivojlangan davri Buxoro amirligiga to'g'ri kelishi, Buxoro amirligining asosiy qismi cho'l qismida, cho'l hududi asosiy qismi cho'l bo'lganligini inobatga oladigan bo'lsak, qorabayir otlari axaltekin otlariga bugungi mana bu turkman og'aynlarimizni dunyoda tengsiz hisoblangan axaltaka otlariga daban otlaridan ko'ra yaqinroq qarindoshligi deb o'ylayman. Faqat qorabayir otlarini seleksiyasi shunday o'rganilganki, uni jangovar muhitga tayyorlangan. Jangovarlikka tayyorlangan. Ya'ni uzoq masofalarni bosib o'tish uchun, o'ta chidamli bo'lishi uchun, chaqqon bo'lishi uchun harakat qilingan. Shu bilan birgalikda otni tana tuzilishi uchun yo'g'onlashi. Tana tuzilishi, tanasi yo'g'on bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Uni ichki organlari ham shunga yarasha yirik katta bo'ladi. Yuragi, o'pkasi, oshqozoni, ichak tizimlari. Katta bo'lgandan keyin tabiiy oziqani ko'proq oziqani iste'mol qilgandan keyin
uzoqroq masofada o'sha oziqani hazm qilish jarayonlari hisobga olingan, inobatga olingan. Shuning uchun eskitda ilgarida biz bolaligimizda qariyalarimiz o'sha toylarni, otlarni tanlaganda sir qovurg'a, ya'ni yetim qovurg'asini, yetim qovurg'asi bo'lsa, umurtqadan chiqadigan qovurg'ani 18-inchisi oxirgi qovurg'asi bizning xalq tilida yetim qovurg'a deyiladi, fanda ham yetim qovurg'a deb nomlanadi. Yetim deyilishining sababi qovurg'a kelib to'shga ulanmaganligi uchun. Ana shuni yaxshi rivojlanganligiga e'tibor qattiq qaratilgan. Yetim qovurg'asi qattiq rivojlangan, yo'g'on qovurg'alik qorindor otlarga e'tibor qattiq qaratilganki, o'sha xurro bo'lishi, chidamli bo'lishi, baquvvat bo'lishi, qayta tiklanishi hammasi inobatga olingan. Endi Qorabayir to'g'risi birozgina qisqa to'xtalib o'tdik. Yana bir tarixiy bir filmni biz topganmiz yaqinda mana shu jamoamiz bilan. Qorabayir ochlik jamoasida mana Begmatov Suhrob Eshnazarov, Zokir, Botirov, Uchqun, Buriyev, Dilshod, mana bu bizni veterinarlarimiz, umuman jamoamizni sanab o'tadigan bo'lsam, bular juda ko'pchilik. Hammamiz bir tana bir jon bo'lib manbalardan qidiryapmiz, harakat qilyapmiz, topib, ilmiy asoslangan faktlarga asoslanib, mana shu sohani qayta tiklashga, rivojlantirishga. Shu yerda biz bir filmga to'xtash keldik. O filmning nomi ham ajoyib. Qorabayir izidan deb nomlanadi bu kino, bu film. Mana shu filmni ko'rishni tavsiya qilaman ko'pchilikka. Bu filmni endi xudo xolasa murojaat qilmoqchimiz biz O'zbekiston Milliy Teleradio kompaniyasiga. Shu filmni o'zbek tiliga tarjima qilib, vatandoshlarimizga bir havola qilsalaring, bir ko'rsa yaxshi bo'lardi. Bu yerda juda faxrlanadigan momentlar bor, faxrlanadigan lahzalar bor. Filmda shunday bir joyi borki, o'sha voqea 1932-yilda bo'layotgan voqea, 1929-yilda tug'ilgan ot to'g'risida. Qorabayir izidan deb nomlanadi bu kino. Ya'ni o'sha Qorabayir o'g'irlab ketilgan Qorabayirni qidiradi. Endi bu voqea qayerda bo'lyapti degan albatta savol tug'iladi. Voqea hozirgi Kavkaz diyorida Zarya kommunizm degan ot zavodida bo'ladi voqea. O'sha ot zavodida ot ishqibozlari uchun ko'rgazma bo'ladi. Vistivka deymiz, ko'rgazma. Ko'rgazmaga turkman zotiga mansub bo'lgan, ahal tekin zotiga mansub bo'lgan Meliqush, ingliz toza qonlisiga mansub bo'lgan palon ot deb, keyin Qorabayir zotiga mansub bo'lgan Karo laqabli ot topib chiqib ko'rsatadi. Ana shu yerda, o'sha filmda, o'sha jarayonda muxlislar tomoshabinlarga ham Qorabayir degan paytda boshqacha taassurot bo'ladi, boshqacha qaraydi. O'sha yerda bir kanakrat bo'ladi, o'g'ri, ot o'g'risi bo'ladi. Ot o'g'risi aynan Qorabayirni ko'rgan paytda ko'zlari bir boshqacha bo'lib, undan oldin ahl tekinis chiqadi, undan oldin arab chiqadi, toza qonli ingliz chiqadi, lekin Qorabayirni ko'rganda juda ham boshqacha bo'lib ketadi va aynan shu otni o'g'irlab, ot zavodini yoqib yuboradi. Uning ichida Meliqush ham, ahl tekin ham, boshqasi ham, arabi ham yonib ketadi. Voz kechadi o'g'ri. Izini yo'q qilish uchun. Endi yana ikkinchi lahza o'sha joyda shuncha otni ichidan Qorabayirni o'g'irlab ketadi. Biyalariga juflash uchun. U o'g'rini biyalari bo'ladi. Biyalarga juflab naslni olib, naslni yaxshilash uchun Qorabayirdan foydalanadi. Tasavvur qilyapsizmi? Hozir buni ba'zi bir vatandoshlarimiz, ba'zi bir Qorabayirni tanqidchilari ko'pdi O'zbekistonda ayniqsa. O'zimizni diyorda boshqalar tanqid qilmaydi. Biz Qorabayir to'g'risida Qozog'istonga borsak, Qirg'izistonga borsak, Tojikistonga borsak, biz hayron qolamiz. Qorabayirni ular bizga maqtaydi. Qorabayir deydi, yilqi deydi, hayvonning sultoni deydi. Yilqining sultoni Qorabayir deyishadi. Shu darajada Qorabayir boshqacha taassurot qoldirgan. Ya'ni ota-bobolaridan meros bo'lgan o'sha voqealar, rivoyatlar, tarixiyligi nima deydi, hodisalarni gapirib-gapirib Qorabayirdan butun O'rta Osiyo xalqlarida muhabbat bor. Ammo O'zbekistonda ba'zi bir insonlar Qorabayirni qattiq tanqid qilishadi. Shularga kulgili bo'lishi mumkin bu voqea, lekin men bu fakt bu. Har birta aytilgan gapga inshaalloh asos bor, unga javob berish bor. Xuddi shunday yashashga harakat qilamiz. O'sha Qorabayirni, o'sha filmga e'tibor bersangiz, Qorabayirni o'sha filmda o'sha u ot o'g'risi ham, o'sha yerdagi jarayonda ham hamma otdan ustun ko'rgan. Hamma otdan. Hozir u otlar bilan bu otni tenglashtirmaydi ba'zi bir insonlar, ammo o'sha bundan 100 yil oldin, 100 yil muqaddam hamma otdan ustun ko'rishgan. Ikkinchi jarayonida o'sha otni o'g'irlab bir boy odamga boradi. O'sha mahallani imomiga boradi, puldor bo'ladi. U odamning bitta so'zi bor o'sha yerda. Hammasi qiziqmaydi. Bu otni 20 ming so'raydi,
300 so'mga sotadi, 300 so'mga olib oborib sotadigan odam menda buncha pul yo'q, lekin borimni beraman deydi. Borimni berib olaman otni deydi. Otni ko'rib juda xursand bo'ladi. Lekin ikkinchi jarayon o'sha hududning bir oqsoqol odamining gapi, buni hamma qidiryapti bu karonni deydi. Men buni nima qilaman deydi. Qayoqqa yashiraman? Men buni nasl yaxshilash uchun biror bir firmaga berishim kerak deydi ya'ni. Ana shu yerda bitta kulminatsion joyi bor-da, voqeaning eng qiziq joyi bor. Men buni nasl yaxshilash uchun biror bir firmaga berishim kerak degan jumla bor. Endi savol tug'ilishi tabiiy. Masalan, menda meni otlarimni meni otlarimdan nasli pastroq odam kelib menga Jahongir, seni otlaringni naslni yaxshilash uchun men senga ayg'ir sovg'a qilaman desam, desa men odamgarchilik yuzasidan sovg'a qilib meni hurmat qilyapti deyishim mumkin. Ammo ilm nuqtai nazaridan meni savol tug'iladi. Sizning otingiz qanday meni otlarim naslni yaxshilash mumkinki, meni otim nasli siznikidan yaxshi bo'lsa degan savol tug'iladi. Ana o'sha yerda, demak, fermalarga yo ot zavodiga naslni yaxshilash uchun bermoqchi bo'lyaptimi? Demak, ko'p otlardan nasl sifati, nasl qiymati asl otniki yaxshi bo'lgan. 1920-yildagi natijani sobiq ittifoq davrida 50 yil ishlab unaqa natija qila olmagan. Men umuman natija qila olmagan deyam demayman. Umuman natija qilmagan demayman. Vistifkalarda borib, VDNX butun ittifoq mamlakatlar yig'ilgan joyda yaxshi o'rinlar, nufuzli o'rinlarni olgan Qorabayirlar. Ammo Qorabayirni tipini